Assalomu alaykum. Hamma yurtdoshlarimizga yaqinlashib kelayotgan yurtimizning mustaqillik bayrami muborak bo'lsin hammaga. Hammaning xonadoniga fayz barakot tilaymiz. Bu yil biz mustaqillik bayramimizni Samarqanddan boshlaymiz. Bugun Samarqanddamiz. Ertaga Indinga 27-chi sirada qarshidamiz. Bundan keyin yana sekin kelib vodiyga o'tkazamiz. Qo'qonda bo'lamiz 29-chi kuni. Xullas, kalom bayramni vohadan boshlab vodiyda to'g'alish niyatlarimiz bor. Yana aylanib keyin Toshkentga kelamiz. Ko'rishib qolarmiz. Bayram yana bir bor hammangizga muborak bo'lsin. Bayramona kayfiyat azizlar hech qachon tark etmasin. Sog' bo'linglar. Ko'rishib qolarmiz. Masakingiz ayaman keksalar va yoshlar, zotir shohimiz sizlar uchun xizmatimda boshlar, xonimlar. Janoblar, baland baland olqishlar bilan qarshi oling aziz shinavanda muxlislar.